Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan man Rahmon Rustam, orqada Zulfiya opa. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xullas, hozir mana ikkita qo'limizda ariza, bittasi mehnat birjasiga, bittasi mahallaga hozir arizalarni pochtadan yuboramiz, chunki pochtadan yuborishimiz sababi. Agar kimdagim bilmasa, kam ta'minlangan bo'lsa, mahalla ijtimoiy qilmayotgan bo'lsa, shunday qilishinglar kerak. Arizani yozib, через pochta yuborasizlar. Через pochta yuborgandan keyin 15 kun ichida ko'rib chiqishga ular majbur pochtani. 15 kun. 15 kundan keyin agar ответ kelmasa, shu arizalarni dublikatini olib o'zingizlar bilan bemalol hokimiyatga chiqishingiz mumkin. Mana biz ariza bilan murojaat qildik, lekin ijtimoiy bo'lmadi. Agar hokimiyatdan ham ijtimoiy hech qanaqa salbiy yordam bo'lmasa, keyin prokuraturaga adashmasam 27-chi addelga olib borib hammasini ko'rsatiladi. Mana shu mana mehnat birjasiga mahallaga shu arizalar bilan chiqdik. Hech kim yordam bermadi deb, keyin prokuraturaga murojaat qilib beradi. Hozir kiramiz shu arizani через pochta bittasini mehnat birjasiga, bittasini mahalla raisiga, mahallaga tashlab beramiz. Va 15 kun ichiga javob kelish kerak. Keyin yana aytib o'taman, qizingiz hozir videoni ham ko'rasizlar, bu yerda qizini ko'rsatdik. Revmatizm kasal emas ekan, bu yaxshi. Bugun doktor hamma dorilarni yozib berdi. Nima bo'lgan ekan qizingizga? O'zingiz shamollashgan, yuragi sabab og'rigani uchun tamoqdan beradi ekan, anginadan. Anginadan, tamoqdan yurak og'rig'i shuni beradi. Ha. Shunga dori darmon yozib berishdi, hozir dori darmon ham olamiz. Keyin yana nima Koreyadan bir yurtdoshimiz bizga pul yubordi, o'shani ham beramiz. Shunaqa. Hozir esa do'stlar videoni ko'rdinglar, keyinchalik pochtaga kirib yuborganimizni ham ko'rsataman. Do'stlar, cheklarni oldik, namuna oldik. Bo'ldi, endi ketdik. Nimaniki u? Это анализ мочи. Анализ мочи. Это сыз. Куртка қарши. Нима деган? Куртка, курт. А, курт, куртка. Бунисы кардио манимча. Кардиолог. Қани? Юрак. А, дөсі. Кардиолог. А, сердце. Ага. Это от ревматизма. Ревматизм, да? Да. Угу. Ревматизм. От горла. Горло. Тамок. Ага. Это нама хозыр общий анализ. Общий анализ. Да, общий анализ крови. А, доктор крамыз. Өз қанай? Амунис. Yaxshi chiqurganmi hozir? Hozir doktor ko'radi endi, qayerdan bilasiz? Doktor ko'rsatamiz ham hozir. Doktor aytayapti, tamoqdan beryapti shunday deyapti. Tamoqdan? Yurakka beryapti. Angina bormi? Oldirish mumkinmi yo hali mayda? Hozir doktordan so'raymiz-da. Buyrakda shamollash, qurt, yana nima?
qurti bor, shamollash bor. Keyin asosiy nimada hammasi tomoqda og'irligidan bo'ladi. Tanzilogen intoksikatsiya. Ha. Nima maslahat berasiz, doktor? Kasalxonaga yotish kerak, yotib davolanish kerak. Yotib davolanish kerak. O'z yo'llanma berasizmi bo'lsa? Mayli, yo'llanma beraman. Yo'llanma bersangiz, oboryot qizib nima qilardik? Dostlar, mana yo'llanmani oldik. Yaxshi, lekin revmatizm emas ekan. Bu juda ham yaxshi yangilik. Ha? Yaxshi revmatizm emas ekan, juda yaxshi yangilik deyman. Hozir mana yo'llanmani olib boramiz endi. Xudo xolsa, bugunni ertadan bolnitsaga yotqizamiz. Mana opa, hamma dori darmonlarni oldik. Ha? Bir ko'rsating mana. Yo'q, dori darmon. Paket. Aha. Bir paket dori darmon. Men sizga yana pul. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, katta rahmat. Hali yana kelamiz. Ha. Bobos? Ey, bobos.